burgut tog'da ulg'ayadi 4 kitob 6 trek obbo uxlab qolibman-ku, deya shosha pisha turdida hammomga kirdi birdan dimog'iga badbo'y hid urilib ko'ngli aynadi va og'zini yopib qanday kirgan bo'lsa shunday chiqib yana oshxonaga o'tdi shu yerda yuzini yuvdi baribir bo'lmadi ichidagi bor yog'ini chiqarib tashlagach yengil tortdi keyin endi uyga borib kelmasam bo'lmaydi degan o'yda avval laziz yotgan xonaga kirdi bu er qilgulik bo'lmay qolibdi shunaqangi bir biridan badbo'y hidlar yig'ilibdiki boshing aylanadi sabina bir qo'li bilan burnini qisdida borib derazani ochdi so'ng uydan chiqib ketdi taksi to'xtatdi haydovchi bilan uzoqroq turib gaplashdida chunki aftini bujmaytirsa chidolmaydi uyda onasi yo'q ekan qayergadir ketibdi komil esa hali hamon uxlamoqda edi u ham uyga juda kech keladigan odat chiqargan tuni bilan kim qayerlarda sanqiydida tongga yaqin kirib keladi so'ng peshingacha uxlaydi sabinaxon cho'mildi tishlarini obdon qayta qayta yuvdi so'ng hamomdan chiqib sochini quritgach badaniga atir sepdi va tamaddixonaga kirmoqchi bo'lganida onasi uyga kelib qoldi qayerda eding dedi ona uyga kira solib yelkasidagi bejirim oppoq sumkachasini stolning ustiga qo'yarkan dugonamnikida gapimiz qizib kech bo'lganini sezmabman qolishga majbur bo'ldim deya javob berdi sabina uf dedi ayol va stulga o'tirdida yuzini kaftlari orasiga oldi ishlarimizning hammasi chappasidan ketdi adayning ahvoli yaxshi emas nega kecha yaxshi degandingizku deya xavotir bilan onasiga qaradi sabina sog'lig'i hozir ham yomon emas ammo ishdan olibdi moskvadagi o'rtog'ini topolmay jinnisi chiqib yotibdi agar shu bir ikki kunda topolmasa adanga ish ochishar emish yoniga tergovchi kelib ketibdi bugun yana sen bilan notariusga borishimiz kerak dala hovlini nomingga o'tkazamiz bo'lmasa qo'ldan ketadi oyi bugun mening ishlarim judayam ko'p deya norozi bo'lib to'ng'illadi sabina e yig'ishtir hamma ishlaringni yoq yonaman deb turgan paytda sening ishingga balo bormi undan keyin ertaroq moskvaga ketishing kerak o'zi senlarni erkalatib yomon qildik ikkalangning ham maishatdan boshing chiqmaydi ering bilan tinchgina yashab turganingda oyi bilasizku nimalar bo'lganini yana yanamga yanglamoqchimisiz yaxshiyam ajrashgan ekanman bo'lmasa hozir meni qul qilib olishgan bo'lishardi pastlar o'zing topgansan o'shani adang senga ming marta ular bizning tengimiz emas deb aytgandi lekin quloq solmading nima emish boyligimizdan hazar qilarmish jonimga tegib ketdi hammasi muzlatgichdan ul ulbul narsa ol qornim ochdi ertalab ham tuz totmagandim sabina yaxna go'sht kolbasa pishloq olib stolning ustiga qo'ydi so'ng choy damladi va onasiga qo'shilib nonushta qildi shu asnoda lazining uyg'onishini chamaladi hali beri uyg'onmaydi u kechga uyg'onsa ham katta gap Arson ham boshini yostig'idan undan sal oldin yoki keyin ko'taradi chunki ikkalasi ham bir go'rlarda birga yurgan demak bemalol onasi bilan notariusga borsa bo'laveradi rosa hamma hujjatlarni olib chiq keyin mashinaga o'tirdi ona bola hujjatlarni hammasini sabinaning nomiga o'tkazishga borishdi ishlari oson bo'ldi. chunki notarius garkomning ishdan ketganidan bexabar ekan zudlik bilan moskvaga uch o'qishinga bor dedi ro'za uyga qaytishayotgandi qiziga qizning esa butunlay boshqa rejalari bor edi biror haftasiz ketolmaydi oldin firdavsdan qasdini oladi ana undan so'ng boradi o'sha moskvaga o'zi o'qishda ham zo'rg'a ilinib turibdi ikkita imtihonini topshirmagan shulardan bittasini umuman bormagan shunday ekan biroz yuragi bezillayapti adamga aytib hal qilaman deb o'ylagandi aksiga olib adasining ham ishi chappasdan ketdi oyi dedi sabina labini tishlab u yoqdagi uy mening eski pasportimdagi ism familiyamga olingan uni nima qilamiz hech nima ikkita pasport bilan yuraverasan bu yoqdaligingda sabinasan u yoqda avvalgi isming tamom va salom. bu yog'i uydagi pullarni ham bir yoqlik qilishimiz zarur mobodo tintuv o'tkazib qolishsa tekshiruvchilarning esi chiqib ketadi dedi Roza va mashinasining tezligini oshirdi Juda ham ko'pmi oyi dedi quvonchdan ko'zlari porlagan sabina men ham anig'ini bilmayman lekin besh yuz olti yuz mingdan kam emas yana oltinlarini qo'shib hisoblasang qanchaga borishini tasavvur qilaver lekin sen bundan xursand bo'lmasliging kerak avvalo undan qanday foydalanish yo'llarini o'ylab ko'rishimiz zarur xullas shu pullarni deb boshim shunaqa og'riyaptiki quyarga joy topolmayapman shuni ertaroq aytmaysizmi oyi yo'q deya shu zahoti qizining gapini bo'ldi roza sen hali judayam yoshlik qilasan sen hozir pulga boshingni qotirmasliging kerak sen tugul akang ham aralashmaydi pulga qachon bitta oilaning boshlig'i bo'ladi ana undan so'ng mumkin aytgancha xonim siz ham kechasi bilan yurishni bas qiling shuncha o'ynab kulganingiz yetadi xo'jayinning gaplariga qaraganda ahvol og'irmish shu kechishda odamlar yegani non topa olmay qolishadi dedi Yo'g'i, deya kipriklarini pirpiratdi sabina Ish qilib, oxiri bahari bo'lsin xullas hozir uyga borganingdan keyin to'g'ri aeroportga ketasan ilgarigiday telefonda hal qilish yo'q tushundingmi xo'p siz nima desangiz shu sabina nomiga xo'p dekandi asli maqsadi boshqa edi axir u laziz bilan birga arslonning yoniga borishi u bilan tanishishi kerak bo'lsa bir ikki so'm berib firdavusni yo'q qilishga iltimos qilishi kerak edi agar pulga ko'nmasa boshqa amalidan foydalanadi roza mashinani qiziga berdida o'zi uyga kirib ketdi sabina o'zi rejalashtirganday to'g'ri laziznikiga ketdi yaxshi laziz uyg'onibdi eshikni ochdi ammo yigitning basharasi kechagidan battar sheshib ketgandi uning yuziga qaragan odamning afti burishadi ovozi ham xirillab yotibdi yurguligingiz qolmabdiku dedi unga nafrat bilan tikilgan sabina boshim ham bo'linib ketay deyapti yaxshi keldingiz menga ozgina yordamingiz kerak deya lazi sabinaning rahmini keltirish maqsadida yorilgan qoshining ustini sekin siladi xo'p qani bu yoqqa yuringchi deb sabina uni oshxonaga boshladi ular bir biriga qarama qarshi o'tirishdi sabina cho'ntagidan bir quti tutashini olib stolning ustiga tashladi laziz shu zahoti unga qo'l cho'zib bir donasini oldi oldida yorilgan lablari orasiga qistirdi sabina esa gugurt yoqib unga tutdida shunaqa yuraverasizmi deb so'radi endi bir ikki kun hech qayerga chiqolmasam kerak lekin tuzalishim bilan ana bu anavi onangnimgurlarning bitta bitta pachchog'ini chiqaraman qilmishlari uchun javob berishadi ular deya burnini tortib qo'ydi laziz ovora bo'lmang sizning qo'lingiz yetmaydi qaytaga bundan battar qilib tashlashadi yaxshisi ularga qo'shilib oling atrofingizga odam kuch yig'ing keyin qolgani bir gap bo'lar ammo hozir zudlik bilan qiladigan ish bor nima ish firdavsni tinchitish men moskvaga ketgunimcha uni bir yoqlik qilishim kerak moskvaga ketmoqchimisiz dedi laziz va tutundan o'pkasini to'ldirib yitdi mening o'qishim borligini esingizdan chiqarib qo'ydingizmi qolaversa sizning borishingiz uchun sharoit ham qilib qo'yishim kerak uyning bekasi bo'lib o'tirmaysiz-ku. ammo hozir bu haqda gaplashishning mavridi emas menga o'sha siz aytgan arslon degan yigit kerak nima qilasiz uni deya tomog'ini qirib qo'ydi laziz yollayman sizmi? bu aldovingizda qanday qilib sizni olib boraman siz umuman ko'chaga ham chiqolmaydigan ahvoldasizku keyin tanganing ikki tomoni ham bor siz hech narsadan bexabar jinoyatga aralashmay chetda qolasiz ammo ishingiz bitadi keyin tuzilasizda orqamdan uchib borasiz qarabsizki hamma yoq sipsilliq ma'qul lekin men kasalxonaga tushib qolamanmi deb qo'rqyapman chunki qornim yomon og'riyapti jigarimni ezib yuborishdimi deb o'ylayapmanda sabina shu zahoti qip qizil sumkachasini kavlashtirib ikkita yigirma 5 so'mlik oldida stolning ustiga qo'ydi dori darmon qilasiz qorningizning og'riyotgani jigaringizning ezilganidan emas hech vaqoning yo'qligidan men hozir gastronomga tushib hamma narsa olib kelaman ungacha iltimos oshxonani sal odam o'tiradigan qilib qo'ying derzalarni oching ana shunda ozgina yengil tortasiz dedi so'ng stolni chertib laz boshini egib muzlatgichda yarimta bor edi bosh og'riqqa zo'r bo'lardida deya barmoqlari orasidan tortib qo'ydi tushundim bo'ladi u ham uningiz mening tomog'imdan o'tib ketdi bo'pti vaqtni yo'qotmaylik dedi sabina va o'rnidan turdi qiz shoshardi shu boisdan zinalarning ikkitasini bir qilib pastga yugurib tushdi mashinasiga o'tirdi to'g'ri bazaga ketdi chunki oziq ovqat do'konida hech vaq yo'qligini biladi bazada esa tanishlari bor aytganini bir zumda to'g'irlab berishadi aslida ular sabinani yaxshi ko'rishadi go'zalligi uchun emas albatta mardlik uchun u doim olgan narsalarini ustiga besh o'n so'm tashlab ketadi adasi shunaqa o'rgatgan ishingni bitirib bergan odamga so'raganidan bir ikki so'm ortiq bilan ber qizg'anchiqlik qilma ana shunda hamisha oshig'ing olchi bo'ladi degan sabina mashinadan tushdi yu yukxonani ochib qo'ydi va to'g'ri bazaga kirib bordi direktorning shaxsan o'zi uni kutib oldi sabina unga nimaga kelganini aytib bir nechta qip qizil o'n so'mliklarni direktorning cho'ntagiga soldi direktorning quloqlari hamma joyda bor garkomning ishdan ketganini o'sha lahzaning o'zidayoq eshitgan hozir qizga bemalol senga bu yerda pishirib qo'yibdimi tur yo'qol desa ham bo'laverardi lekin unday qilmadi chunki yo'lbarsning yaralangani ham yo'lbars erta bir kun hamla qilib qolish ehtimoli bor shu boisdan u sabinaning yelkasidan quchib qo'ydida mashinaga borib o'tirib turing yigitlarning o'zlari yuklab berishadi dedi sabina uning shunchaki quchib qo'yganidan o'zgacha mazmun borligini shu ondayoq sezdi sezgani barobarida xursand bo'ldi va demak buni ham bilintirsa bo'lar ekan. ilgari odam katta odam bo'lganligi uchun xushomad qilardi endi ko'nglida boshqa narsalar bor deya xayolidan o'tkazib rahmatni quyuq qildi da, ortidan yaxshiligingizni hech qachon esimdan chiqazmayman dedi nozli ovozda hamda mashinasining yoniga ketdi yigitlar ko'p kuttirishmadi erkak kishi bazur ko'taradigan ikki qutini mashinasining yukxonasiga joylab berishdi qiz lazning uyini bittasini ko'tarib chiqdi chiqquncha bo'lari bo'ldi o'zi ham jiqqa terga botdi laziz oshxonani sal pal epaqaga keltiribdi ham shukur deya ko'nglidan o'tqazdi sabina hamda qutidagi yuguliklarni birma bir stolning ustiga qo'ya boshladi lazizning og'zi qulog'ida illo u sabinadan bunday muruvvat kutmagandi arslonning telefon raqamini bering dedi ishini bitirib bo'lgan qiz sumkachasidan yon daftarcha olarkan haligi deya chaynadi laziz erkak bo'ling dedi birdan g'ash kelgan sabina kecha nima degandingiz endi boshqa gapga balo bormi dardimni ochig'idan aytdimku sizga yoki mendan umidingiz yo'qmi lazning birdan ichi shuv etdi sabina ketib qolsa bormi hamma narsaning rasvosi chiqadi pul amal g'o'day yeb yurishlar o'z uz o'zidan yo'qoladi mana uning kasalligini ko'rib qancha narsa ko'tarib kelibdi hozir dedi u ming'irlab narigi shimimning cho'ntagida bo'lsa kerak o'sha qog'ozcha u mehmonxonaga kirdiyu chiqdi shunchaki kirib chiqdi chunki narigi shimining o'zi yo'q bor yo'g'i mana shu kiyib yurgan jinsi mana mana deya laziz xonak ishayib qog'ozchani sabinaga uzatdi telefoningiz bora yaxshiyam shu narsa bor bo'lmasa bilmadim bu uyni nimaga o'xshatish mumkin edi mayli hali hammasini to'g'irlaymiz moskvadagi uyingiz boshqacha bo'ladi deb sabina yo'lakdagi stolning ustiga turgan telefon yoniga bordi go'shakni ko'tarib ishlash ishlamasligini bilish uchun qulog'iga tutdi so'ng raqam terdi go'shakni ayol kishi ko'tardi sabina ovozini yanada mayinlashtirib salom berdida arslonni so'radi ayol qizni so'roqqa tutib o'tirmadi hozir chaqiraman dedi lekin arslonning telefon yoniga kelishi cho'zildi sabina bot bot bilagidagi soatiga qarab qo'yar so'ng bir nimalar degancha g'o'ldirab ovqatlanayotgan lazizning gapini eshitib tushunishga urinar biroq hech nimani olmasdi nihoyat kim bu degan dag'al ovoz keldi go'shakdan men sabinaman laziz o'rtog'ingizning tanishi dedi qiz so'zlariga ozgina kulgi aralashtirib sabinaxon yaxshimisiz o'rtog'im qalay uxlayaptimi yo uyg'otib oldingizmi turganlariga ancha bo'lgan sizda ozgina ishim bor edi aytavering agar vaqtingiz bo'lsa biror joyda ko'rsak, telefonda aytadigan gap emasdida bo'pti men yarim soatlardan keyin anhor bo'yidagi restoranda bo'laman lekin ko'p o'tirmayman 5 daqiqa yaxshi men yo'lga chiqyapman deya sabina birdan go'shakni qo'ydi keyin kaftlarini bir biriga ishqiladida jilmaydi makkorasiz xonim shu iste'dodingiz bilan malikalikka loyiqsiz deya ko'nglidan o'tkazdi. hamda og'zi kavshanishdan tinmayotgan lazning yoniga bordida likopchadan bir bo'lak dudlangan kalbasani olib tashladi men sizga ishonaman dedi laziz va stakandagi suyuqlikni bir ko'tarishda ichib gazakka nonni hidladi ammo dedi so'ngra sabinaga qarab rashkim judayam kuchli sabinam yig'ida kulib o'la so'tak shu turishingda rashkka balo bormi undan ko'ra oyoq kiyimimni yaltillatib tozalab qo'ysangchi deya ko'nglidan o'tkazarkan birinchidan men birov bilan restoranda maishat qilish uchun bormayapman ikkinchidan sizning menga qilgan xizmatingiz birgina telefon raqamini topib berishingiz bo'ldi albatta tekinga emas shunday ekan faqat va faqat natija haqida natija haqida o'ylang deya sumkachasini yelkasiga ildirdida eshik tomon yurarkan qo'shib qo'ydi bo'pti chuvak. u restoran eshigi yoniga bordi atrofda hech kim yo'q soatiga qaradi hali naq 15 daqiqa bor ekan obbo shoshibman laziz bilan ozgina gaplashib o'tirsam bo'larkan e o'sha e, turqi sovuqning ming'ir mangar, ming'iridan ko'ra ochiq havoda shirin xayollarga berilgan ming marta afzal deya ko'nglidan o'tkazgan Sabina yemmaxona yonidagi yo'lakchada u yoqdan bu yoqqa borib kela boshladi eri bilan otkazgan ilk kechani yodiga olmoqchi bo'ldi ammo ulgurmadi arslon kelib qoldi taksida mashinadan tushdiyu to'g'ri qizning yoniga kelgach siz meni kutmayapsizmi mobodo dedi agar siz arslon aka bo'lsangiz kutyapman deya jilmaydi sabina o dahshatu shaharda shuncha yil yurib bunaqangi keta qizni ko'rmaganman deya o'yladi shu zahoti arslon unda tanishaylik yigit tomonga qo'lini cho'zdi sabina ismim sabina fattod norqulovning qiziman iya o'zimizning fattod ya dedi birdan ko'zlari kattarib ketgan arslon agar garkomni nazarda tutayotgan bo'lsangiz shunday deya sabina yuzidagi tabassumini yo'qotmagan qo'yi yigitga tikildi fatto norqulovich adamning eng yaqin do'stlaridan biri biznikiga kamida 8-10 marta kelgan men ularga choy tashib xizmat qilganman buni qarangki akaning shunaqangi sohibjamol qizi bor ekanu bilmay yurgan ekanmiz deb arslon arslon qizning qo'lini qattiqroq qisdi sabinaning qo'li qizardi yuziga hiyla qizillik yugurdi shu yerda turib gaplashaveramizmi dedi u qo'lini qutqarish maqsadida e ming bor uzr chiroyingiz o'ziga mahliyo qilib qo'ydi qani yuring ichkariga deya qizning qo'lini qo'yib yubordi arslon restoranda birorta ham xo'randa yo'q edi kunduzi ko'p bo'lmaydi asosan kechga kelishadi mijozlar arslon sabinani zalning to'ridagi stolga boshladi sal nariroqda bo'lgani yaxshida harna ko'zdan pana aslida alohida xonaga olib kirish kerak edi agar sabina unga tanish bo'lmagan odamning qizi bo'lganida shunday qilardi hatto o'ylab netib o'tirmay shunday qarorga kelardi endi esa sal noqulay chunki qizning ko'ngliga bemaza xayollar kelishi mumkin to'g'risi dedi arston ular bir biriga ro'para o'tirishganida nega sizni shu kungacha ko'rmaganman bunisini bilmadim lekin ikki yildan beri moskvada o'qiyman ha shuning uchun chunki uylaringga ikki marta borganman oyingizni ko'rganman acjoyib ayol ularning yoniga qo'lini kichkinagina yon daftarcha va qalam tutgan ofitsiyant keldi va salom bergach nima buyurtma qilasiz deya so'radi yaxshi qiz dedi unga yuzlangan arslon bugun alohida kutilmagan quvonchli kun shunga o'zingiz gazaklardan restoranning eng zo'r taomidan keltirasiz keyin besh yulduzdan ham bitta yo'q yo'q deya birdan uning gapini bo'ldi sabina men ruldaman yana qiladigan ishlarim hali ko'p buning ustiga faqat bayramlarda shunda ham ozgina ozginadan oz tatib ko'raman u gapirib bo'lganidan so'ng kulgichli tabassumini arslonga hadya qildi ana hozir o'zingiz aytdingiz bayramlarda deb bugun bayram har qalay men uchun chunki sizday sohib jamolni uchratdim ikkinchidan mashinaga qayg'urmang hal qilamiz uchinchidan ishlaringizning barini boshqa kunga qoldiramiz lekin men ertaga moskvaga uchib ketishim kerak muammo emas ishlaringizning hammasi bitadi moskvaga uchasiz deb yana ofitsiantga yuzlandi arston eshitdingiz a endi tezlashtiring ofitsiant ham jilmayib qo'ydida yengil qadam tashlab ularning yonidan uzoqlashdi xo'sh da laziz bilan qanday tanishgansiz bitta dugonam bor o'sha tanishtirib qo'ygan deya insasini qotirdi sabina u bilan shunchaki tanishmiz undan nari emas meni esa sizni ko'rganim zahoti rashk o'ti qursha bo'lgandi nega deya qiqirlab kuldi sabina menimcha ko'zim tushgan zahoti sevib qolgan bo'lsam kerak sabinaning qiqirlashi birdan yo'qoldi ammo tabassumi qoldi boshi ham biroz egildi qo'ying dedi noz bilan rostdan shunday bir ko'rishda ya boshqacha bo'lishi mumkinmi bilmadim keling yaxshisi men nega siz bilan uchrashmoqchi bo'lganimni aytay bemalol aytgancha siz besh daqiqa vaqtim bor degandingiz men yana bo'ldi qolgan ishlarning bari damini oladi xullas laza aka sizni juda boshqacha ta'rifladi dangiyali yigit dedi aytganining ustidan chiqadiganlardan dedi yana qo'li ham uzun dedi endi deya gavdasini sal ko'tarib girdaygan bo'ldi arslon erkak erkak bo'lishi kerakda xotin chalishlarni jinim suymaydi ko'rinib turibdi birdan salobatingiz bosarkan sizga aytmoqchi bo'lganim biroz noqulayroq aslida bu masalani adajonimga aytganimda kiprik qoqquncha hal qilib tashlardi lekin ep ko'rmadim undan keyin ota onaga aytadigan narsa emas sal boshqacharoq menga bemalol aytavering sabina sumkachasidan rasm oldida stolning ustiga qo'ydi bu rasmni u mavzunaning albomidan o'g'irlab olgandi mana kerak bo'lib qolarkan kim bu dedi arslon suratni qo'liga olib mening ashaddiy dushmanim deya javob berdi sabina jiddiy tortib dushmanim deb arslon rasmga tikilibroq qaradi nima qilgan tarixi uzun lekin yer bilan bitta qilib ketdi pastkashlik qildi hayolingizga xayolingizga anavunaqa narsalar kelmasin boshqa masalada pastkashlik qildi men uni tuzuk bola deb o'ylagandim lekin yurfakda o'qiydi ha tushunarli deya peshonasini tirishtirgan arslon laziz akaning qo'lidan kelmaskan shunga yo'q qilaman burdolab tashlayman Xali sizning dilingizni og'ritadigan bo'ldimi bu maraz bugunoq oyog'ingizni o'pmasa otimni boshqa qo'yaman deya kekkaydi arslon va suratni ko'ylagining ko'krak cho'ntagiga solib qo'ydi men sizga ishonganim uchun iltimos qilyapman iltimos qilmang bunaqangi narsalarni shunchaki bildirib qo'ying tamom va salom. u yog'ini o'zim hal qilib natijasini sizga aytaveraman shu payt ularning yoniga ofitsant keldi uning patnisida turli gazaklar chiroyli kesilgan non va arslon aytgan besh yulduz bor edi normat quruvchi mahallasidagi uyiga bordi shaharning shimoli sharqidagi bu uyni besh yil burun sotib olgandi faqat bu uyni emas ikki yonidagi hovlilarni ham uchala uyni ham buzib yaxlit bitta qilib qurgan ikki qavatlik yana yer to'lasi ham bor yerto'laga yuk mashina ham bemalol kirib chiqadi hovlisi bog' bog'ning o'rtasida favvora otilib turibdi cho'loq bu yerga haftada yoki ikki haftada bir keladi yigitlarini ham shu yerga chaqiradi jazolanish kerak bo'lganlarni jazolaydi mukofot hech kimni mukofotlamaydi uning nazarida birorta ham odam mukofotga loyiq emas albatta o'zidan boshqa cho'loq darvozadan kirganidan so'ng o'ng qo'ldagi ikkinchi xonaga o'tiradi hozir ham shu yerda bir o'zi xursand cho'pon uni xursand qildi ellikta qo'yning pulini olasan dedi unga lekin bittasini ham bermaydi kerak bo'lsa cho'pondan yana shunchasini oladi kamiga qarz ham qilib qo'yadi buning ming bitta yo'lini biladi o'ramadan so'ng ko'ngli bir qadar ko'tarilgan normat cho'loq orom kursiga yastandida rifat deya baqirdi shu zahoti sochini tap taqirga oldirgan xo'ppa semiz kishi kirib keldi kim keldi dedi Normat ko'zlarini biroz qisib bittasi bugun mashinasidan ayrilibdi yap yangi 06 ekan o'zimizning yigitlar chaqqonlik qilishibdi yaxshi bu yoqqa kim jo'natgan o'roz unda nima qilib bechorani tashqarda ushlab turibsan kirgiz hasratini eshitaylik xo'p deb rifat ortiga burildi burildiyu gavdasiga yarashmagan chaqqonlik bilan chiqib ketdi va birozdan so'ng elliklardan oshgan mo'ylovli qorachadan kelgan boshini do'ppi qo'ndirgan bir odamni boshlab keldi isming nima dedi birdan basharasini tirishtirib olgan normad vafoqul aka dedi kelgan odam qo'llarini ko'ksiga qo'yib nima darding bor mashina minib kelgandim yangi o'tgan haftada olgandim davlatga go'sht topshirib shuning puliga he deya o'shaydi normat rifatga qarab go'sht topshirganmishlar sening nima butun boshli mol fermang bormadiki, 10-15 ta ho'kizingni so'yib go'shtini topshirasan rost gapirishga qachon o'rginasanlar yo'li shunaqade yoki shunchaki sotib olganman de ho'p mayli qanchaga olganding 15 besh mingga deya javob berdi mashinasini o'g'irlatgan vafoqul Zo'rsang-ku, bu yerga kelishdan oldin qayerga bording hech qayerga yolg'on gapirmayapsanmi yo'q mashinangni topib beraman evaziga yarim pulni berasan rozimisan shunga aka juda ko'pku qanday qilaman o'zi qo'ni qo'shnidan yo'qol men sening mashinangni izlab topadigan esk kovuchet emasman tamom ana bor boruo'shalar topishsin aka yo'qol deya baqirdi normanchuloq shu zahoti rifat bechoraning tog'idan oldida tashqariga sudradi